Aqllar shu holatida efirda Alyor Style. 4 daqiqa ichidagi falsafiy olamga sayr. Qulaganda yuzi bilan samodan yorqin yulduzlar, balki shunda aytarmiz masxara bozorga xayr. Ko'ksim qo'yib tokchaga kuzataman qora seni. Kattalar bizga aytganin qilar edilar aksini. Mana qara, Martin Eden o'zin ummonga otadi. Nega u bunday qilgandi? Chunki yo'qotdi aslini. Va yana bahor faslini qarshi oldi ushbu o'lka. Yangi avlod xuddi bitta oldingisi kabi to'nka. Vatanparvarlikka da'vat nega soxta va jarangsiz? Nega qalban garangsiz? Nega diplom uchun гонка? Shirakayf bu jamiyatni nima kutadi oldinda? Ular meni tushunmaydi, tafakkur qimmat oltindan. Axir turibdi Isrofil qo'lida sur ushlagancha. Aytchi, qanday zurriyot qolar ketganingdan so'ng ortingdan? Sen do'stingga qo'yib berchi biz ko'targan mavzularni. Balki yuragi og'riydi yoki tushunmay kularmi? Ikkinchi variant to'g'ri, atrofing to'la birodar. Boricha gapir, nima osmon boshingga qularmi? O'zi to'lib turibman, tilimni qichitma deysan. Batalda topgan gaping bitch yoki gaysan. Yig'ishtirib gay paradni, bo'ladigan ishni qilgin. O'zbekiston, O'zbekiston, sen esa hech kimga tengsan. Bu zaminni qadriga Bobur yetgan Hindistonda. Musofirlar tushunadi o'tib ketganida jondan. Baland shaharlar kularda yuqorida ustimizdan. Nafratlanib uyg'onamiz shimoldagi har bir tongda. Mana tugadi tarona, lekin eshitib ko'r boshqatdan. Bunda bor ajib aura, his qilgin yana bir marta. Vaqtni qara o'tishini, quvib yetib bo'lmaydi ya. Yana bir yoshga ulg'ayib o'tarsan yana bir marta.